Assalomu alaykum hammaga. Kanalimizga xush kelibsiz. Bu safar sizlar bilan shokoladli tort tayyorlagandim. Shuni bo'lishmoqchiman. Juda ham mazali va yumshoqqina biskvitli shokoladli tort bo'ladi. İşimizni esa 5 ta tuxumni idishimizga solishdan boshlaymiz. 1 chimdim tuz solamiz, 150 gram shakar solamiz, 1 choy qoshiq vanilin solamiz va yaxshilab ko'pirtiramiz. 7-8 daqiqa ko'pirtiramiz. Oppoq massa bo'ladi har doimgidek. Xuddi shu holga kelganidan keyin mikserimizni to'xtatamiz va 110 gram un solamiz, 40 gram kraxmal solamiz. Men jo'xori kraxmal ishlatdim. 2 osh qoshiq kakao solamiz, kabartma solamiz, 1 choy qoshiq, ya'ni razakhritel va videonun pastki qismiga gramlab ham, qoshiqlab ham o'lchab, o'lchamlarini qoldiraman. Shu yerdan ko'rishingiz mumkin. Quruq masalliqlarni albatta elab solishimiz kerak. Endi esa ozgina aralashtiramiz. Unlari aralashguncha ko'p aralashtirib yubormaymiz, bo'lmasam tuxum oqlari solib qolishi mumkin. Ishib chiqmaydi keyin. Tayyor biskvitimizni 28 santimetrlik pergament qog'oz to'shalgan qolipga solib olamiz. Men bu safar 4 burchak qolipda tayyorladim. O'zimiz uyda bor qoliplarda ham tayyorlashimiz mumkin. Dumaloq shakldagi qoliplarda. İloji boricha pastroq olovda pishirib olamiz. 165 derecede ust va past qismi baravarga yongan holda duxovkada pishirib olamiz. Qizargunga qadar 35-40 daqiqada pishib chiqadi. Har kimning duxovkasi har xil bo'lganligi sababi cho'p bilan ko'rib olishimiz kerak. Cho'pimiz quruq chiqsa pishganligi hisoblanadi. Biskvitni esa ko'p ham pishirib o'tkazib yubormasligimiz kerak, bo'lmasam biskvitlari qurib qoladi, ya'ni qattiq bo'lib qoladi. Ushbu biskvitimni ortadan bo'ldim men. Faqatgina bu safar shu bilan ikkita bo'lak bo'ladi. İki qavat. O'rtasiga krem suramiz. Yaxshilab sovutishga qo'yamiz. Men bu biskvitni bir gün oldin tayyorlab qo'ydim. Ertasi kuni bezadim. Endi esa kremni tayyorlab olamiz. 400 ml qaymoq solamiz. 200 gram krem cheez solamiz. Ya'ni sliviçni sir, 4 osh qoshiq shakar upasi solamiz, 1 choy qoshiq vanilin solamiz va yaxshilab ko'pirtiramiz. Kremimiz tayyor. Ushbu kremimizni faqatgina ichiga ishlatamiz. Endi ustiga esa boshqa krem tayyorlaymiz. Buning uchun 50 gram xona haroratidagi saryog'ni mikser qilib olamiz. Va uni ustidan 100 gram krem shanti qo'yamiz. Krem shantiday, ya'ni parashok. 1,5 stakan süt solamiz, sovuq süt. Stakanın o'lchami 200 ml. Krem shantini boshqacha turdagi parashok kelisi bu turi. Albatta krem shanti ham ishlatishimiz mumkin. Xuddi shu shaklga keladi. 3-4 daqiqa mikser qilamiz. Mana yo'riqnomasiga qarab tayyorladim. Endi esa tortimizni yig'ishni boshlaymiz. Mana ichlari ham pishgan biskvitimni. Kapuchino ishlatdim namlantirish uchun. Odatda namlantirmasdim, ammo buni faqatgina o'rtadan bo'lganligim sababli biskvitni namlantirdim. Shakar solmadim, kapuchinoni faqat o'zini damladim va sovutdim. Keyin
qamlantirdim tortimni. Va krem suramiz. Barakali qilib suramiz kremimizni ichiga, o'rtasiga. İkinci biskvitni ham qo'yamiz va uni ham ustidan kapuchino bilan namlantiramiz. Kapuchino qahvani biroz sutliroq xili turidagisi. Shokoladli tortlarni kofe bilan, qahva bilan namlantirsak yana ham mazali bo'ladi. Juda ham to'g'ri keladi, ya'ni sutga qaraganda qahva yana ham ma'qul deb o'ylayman. Bu meni fikrim albatta. Endi esa kremimizni qo'yib olamiz ustlariga va yaxshilab tekislab olamiz. Ushbu kremdan biroz chetlarni bezash uchun ham ishlatdim. Juda ham barakali krem bo'ladi. Chetlarni esa biroz chizib tushirib oldim. Xuddi shu shaklda va shokoladni glazur 50 gram shokolad, 2 osh qoshiq Nutella 50 ml o'simlik yog'ini solib, suv hammomida yoki mikroto'lqinli pechda eritib olamiz va biroz sovganidan keyin tortni ustiga qo'yamiz. Issiqligida qo'ymaymiz, bo'lmasam kremlarini eritib yuboradi. Ularga ham e'tibor berishimiz kerak. Va yaxshilab iloji boricha tekislab olamiz. Tekislab bo'lganimizdan keyin oq shokoladni xuddi shu usulda biroz o'simlik yog'i bilan qo'shib eritib olamiz. Suv hammomida yoki mikroto'lqinli pechda xuddi shu shaklda bezaklar berib olamiz. Chetlariga esa gullar qo'yib oldim, xuddi shu shaklda. Ushbu tortimni ish joyimga tayyorlab olib bordim. Aynan shokoladni tort xohlashgandi, o'shaning uchun. Ushbu tortimni 24 bo'lakka bo'ldim, ya'ni kesib oldim. Albatta, ushbu shokoladni tortni kesganimizda pichoqni issiq suv bilan qizdirib keyin tozalab, keyin shokoladni tortimizni kesishimiz kerak. Bo'lmasam yaxshi kesilmaydi, sinib-sinib ketadi shokoladlari. Shunga ham e'tibor berishimiz kerak. Hamkasblarim tarafidan juda ham sevilgan tort ushbu tortim. Hatto retseptini ham so'rab, hamma narsasi me'yorida ekanligini aytishdi. Sizga ham yoqadi degan umiddaman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang. Shunda bizni yangi chiqqan videolarimizni o'tkazib yubormaysiz. Mazali shirinliklarni Instagram sahifamizda ham kuzatishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.